Qozog'istonlik yigit dunyoda virus bo'lishiga qaramasdan Ka'batullohga piyoda bormoqchi. Uni savolga tutgan rus uni ko'rib hayratlanganligini aytdi. Yigit esa "Ha, hozir hayratlanarli, lekin oldin hamma shunday borgan" deb chiroyli javob qaytargan. Bu qozog'istonlik birodarimiz haqqiga duo qilib qo'yinglar, azizlar. Artur Taymazov musofirlikdagi o'zbek talabalariga yordam ko'rsatdi. Erkin kurash bo'yicha ko'p karra olimpiada va jahon chempioni bo'lgan Artur Taymazov pandemiya vaqtida musofirlikda bo'lib turgan o'zbek talabalariga yordam ko'rsatdi. U Rossiya Federatsiyasining Vladikavkaz shahridagi Shimoliy Kavkaz tog' metallurgiya institutida tahsil olayotgan va o'sha yerda qolib ketgan 100 nafar yaqin talabalarga o'z hisobidan oziq-ovqat mahsulotlarini taqdim qildi. Tezkor xabar. Ayni damda Samarqand viloyatida kuchli yomg'ir yog'ib, sel kelishiga sabab bo'lmoqda. Ko'chalar suvga to'lgan. Ushbu videoda ko'rishingiz mumkin, sel uylarga ham kirib bordi. Hurmatli fuqarolar va yurtimiz mehmonlari, bu holat nafaqat Samarqand, balki boshqa viloyatlarda ham bo'lishi katta ehtimol. Shuning uchun o'z ehtiyojlaringizni ko'rganingiz yaxshi, zero ogohlik davr talabi. Tezkor karantin talablari yumshatilmoqda. Ota-onalarga farzandlari bilan o'z uy atrofida sayr qilishlariga ruxsat beriladi. Bunda karantin qoidalariga rioya etish talab qilinadi. Fuqarolarga shaxsiy avtomobillaridan ertalab 7:00 dan 10:00 gacha hamda 17:00 dan 22:00 gacha foydalanishga ruxsat beriladi. Bunda ishga borib kelish, shifoxona, dori-darmon xarid qilish asosiy maqsad bo'lishi kerak. O'zbekistonda xalqaro aviaqatnovlar 30-iyungacha tiklanmaydi. O'zbekistonda barcha aviaqatnovlar joriy yilning 30-iyun sanasiga qadar qoldirildi. Mamlakatda COVID tarqalishining oldini olish maqsadida ushbu qarorga kelingan. Bu haqda Uzbekistan Airways aviakompaniyasi matbuot xizmati xabar berdi. Ma'lumotlarga ko'ra, O'zbekiston havo yo'llari aviakompaniyasining bekor qilingan reyslariga chiptalarni qaytarib berish sotib olingan joyda amalga oshiriladi. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston mart oyidan qator davlatlar bilan aviaqatnovlarni bosqichma-bosqich to'xtatdi. 24 martdan boshlab respublika ichidagi barcha aviaqatnovlarni noma'lum muddatga bekor qilganini ma'lum qildi. Shundan so'ng 30 mart kunidan O'zbekistondagi mavjud barcha aeroportlar yopilib, aviaqatnovlar butunlay to'xtatildi. Buxorolik fuqaro: tomlarimiz uchib ketgan, tuzataylik desak to'k yo'q. Xabaringiz bor, yurtimizning turli viloyatlarida sodir bo'lgan kuchli shamol yetarlicha zarar yetkazdi. Ayniqsa Buxoro viloyati yaxshigina zarar ko'rdi. Davlatimiz rahbari kecha Buxoroga borib, vaziyatni o'rganib ham qaytdilar. Saytimizga shofirkonlik fuqarodan murojaat kelib tushdi. U ayni damda yordamga muhtoj ekanligini ta'kidlagan. 2 kundan buyon elektr energiyasi yo'q, elektr simlar uzilib yotibdi. Hech kim kelib xabar ham olmadi. Murojaat qildik, boshqa joylarni to'g'irlayapmiz, 1-2 kun kutinglar deb javob qaytarishdi. Tomlarimiz uchib ketgan, to'g'irlaymiz desak tok yo'q. Bugun yana yomg'ir yog'di, uylardan yana suv o'tdi. O'zi yarimta uy bor, shu ham yiqilsin endi, deydi fuqaro murojaatida. Fuqaro bu narsalarni 300 metr uzoqlikdan olib kelganligini ta'kidladi. Hozir hammaga qiyin. Kuchli shamol keltirib chiqargan oqibatlarni tezda bartaraf etish ham imkonsiz. Bu biroz vaqt talab qilishi tayin, ammo bizga murojaat qilib, iltimos tezroq yordam berishsin deya uyini saqlab qolishga urinayotgan fuqaroning dardiga befarq qarab tura olmadik. Karantin. Qashqadaryodan yuborilgan quruvchilar Buxoroga kiritilmadi. Qashqadaryo viloyatidan Buxoro viloyatiga kuchli shamol oqibatlarini bartaraf etishga yordam berish maqsadida yuborilgan 200 nafarga yaqin quruvchi karantin cheklovlari sabab ortga qaytarildi. Bu haqda Qashqadaryo hokimligi axborot xizmati ma'lum qilmoqda, deb yozadi Daryo nashri. Xabar berilishicha, 28 aprel kuni Buxoro va Qashqadaryo hokimlarining telefon orqali muloqotidan so'ng Zoir Mirzayev o'rinbosari Sirojiddin Azizov boshchiligidagi 200 nafarga yaqin quruvchini qo'shni viloyatga yuborgan. Biroq qashqadaryolik quruvchilar Buxoro viloyatiga kirishdagi postda ortga qaytarilgan. Tegishli tashkilotlar tekshiruvidan so'ng ruxsat etilgan taqdirda quruvchi ustalar qo'shni viloyatga kirishi ma'lum qilindi, deyiladi Qashqadaryo hokimligi axborot xizmati tarqatgan xabarda. Shahrisabzdagi bankda soatlab kutasiz.
Avvalroq Yakkabog' tumani Agrobank filiali yonida karantin qoidalariga amal qilmaslik bilan bog'liq bir nechta holatlarning fotolari e'lon qilingan edi. Bugun Nafas News bot manziliga Shahrisabz shahridagi Ipak yo'li bank yonida yuzaga kelgan tartibsiz holatlar haqida ma'lumotlar kelib tushdi. Botga yozgan murojaat egasining aytishicha, xalqaro pul o'tkazmalarini olish uchun shunday navbatlar kelib chiqqan. O'z-o'zidan savol tug'iladi. Bu holatlar ham karantin talablarini buzish sanalmaydimi? Odamlarni soatlab kutirayotgan bankchilar nahotki xizmat sifatini oshirishni o'ylab ko'rmasa. Bankchilarning puxta rejasi. Biroz avvalroq Shahrisabz shahridagi Ipak yo'li bank yonida yuzaga kelgan tartibsiz holatlar haqida e'lon qilingan xabardan so'ng navbatlarning oldini olish uchun zo'r yo'l o'ylab topildi. Endi asosiy darvozadan emas, balki orqa eshiklardan yashirincha xizmat ko'rsatishyapti. Tojikistonda endi ov, yev qo'shimchalar bilan tugaydigan familiyalar bo'lmaydi. Tojikistonda yangi tug'ilgan chaqaloqlarning ismlari va otasining ismiga slavyan qo'shimchalarini ishlatishga qo'yilgan taqiq Respublika parlamenti quyi palatasi deputatlari tomonidan ma'qullandi. Bu haqda bugun 29 aprel kuni parlamentning matbuot xizmati xabar berdi. Hujjatga ko'ra, yangi tug'ilgan chaqaloqlarning familiyalarida Ov, Yev, otasining ismida Ovich, Yevich qo'shimchalari ishlatilmaydi. Ushbu talab Tojikistonda istiqomat qiluvchi etnik ozchiliklarga nisbatan qo'llanilmaydi. Adliya vaziri Muzaffar Ashuryon ushbu talablar qonun kuchga kirgandan keyin tug'ilgan bolalarga nisbatan qo'llanilishini tushuntirdi. Uning fikricha, tuzatishlar milliy nomlarning tiklanishi uchun zarurdir. Eslatib o'tamiz, 2007 yil 21 martda Tojikiston prezidenti Imomali Rahmon madaniy ildizlarga qaytish va milliy nomlarning ishlatilishiga chaqirdi. Davlat rahbari familiyasini Rahmonovdan Rahmonga o'zgartirishga qaror qildi. Nanayda topilgan suyak dinozavr bolasiniki deya taxmin qilinmoqda. Oltin meros xalqaro xayriya jamoat fondi Namangan viloyat muassasasi rahbari Erkinboy Hasanovning Nanay qishloq fuqarolar yig'ini raisi, Oltin meros xalqaro xayriya jamoat fondi tuman bo'limi rahbari Isoqjon Mo'minov xabariga tayanib ma'lum qilishicha, Nanay qishlog'ida dinozavr bolasi suyagi topilgan. Biz Mo'minov bilan telefon orqali bog'lanib, vaziyatga oydinlik kiritishga urindik. Ma'lum bo'lishicha, Nanaylik fuqaro Ilhomjon Asrorqulov 30 mart kuni 1943 yilda qurilgan eski uyini buzib, yangisini qurish niyatida mardikorlarni olib kelgan. Shu kuni yangi xonadon devori poydevorini qazishni boshlagan yigitlar bus-butun tuproqqa qorishmay turgan suyaklarni topgan. Mardikorlar suyakni topganida jag' suyagi va dumi uzilib ketgan. Jonivor suyagi xuddi tuxum va parda ichidagidek bo'lgan, ammo quruvchilar bunga e'tibor qilmay, suyakni chetga olib, uy devorini qurishda davom etishgan. Uy sohibi Toshkentga geologiya muzeyiga telefon qilgan. Muzeydagilar hozir karantindaligini aytib, keyinroq mutaxassis yuborishini, hozircha bu haqda ovoza qilmaslikni maslahat bergan. Jonivor suyagining umumiy uzunligi 70 santimetrga yaqin, oyoq panjalari 6-7, boldir suyaklari 11-12. Umurtqasi 42, dumi 10-11 santimetr atrofida. Bugun uy sohibi ham qishlog'i Isoqjon akaga jonzot suyagi topilgani haqida xabar qilgan. Davlat organlarining barcha xabarnomalari faqat pochta orqali yetkazib beriladi. Avval xabar qilganimizdek, raqamli iqtisodiyot va elektron hukumatni keng joriy etish chora-tadbirlari to'g'risida prezident qarori qabul qilindi. Qarorga muvofiq 2020 yil 1 avgustga qadar davlat organlari va tashkilotlari tomonidan yo'llanadigan xat-xabarlar, xabarnomalar, chaqiruv qog'ozlari va boshqa yuridik hujjatlarni faqat pochta orqali obyektlari tarmog'i orqali yetkazib berish tartibi belgilanadi. Shuningdek, ushbu xat va hujjatlarni jismoniy va yuridik shaxslarga yetkazib berish va yetkazganligini tasdiqlash, ma'lumotlarni saqlash va hisobga olishning yagona milliy tizimi joriy etiladi. Qo'qonda xotinining xiyonatiga chidolmagan er uni vahshiylarcha o'ldirdi. Qo'qonda oilaviy kelishmovchilik bir kishining o'limi bilan yakunlandi. Bu haqda Qo'qon shahar Ichki ishlar boshqarmasi xabar bermoqda.
Ma'lum qilinishicha 2019-yil 8-sentyabr kuni Qo'qon shahrining Baxt ko'chasida istiqomat qiluvchi BR xotini bilan janjallashib qoladi. Kuchli stress sabab BR'ning xayolidan 7 oydan buyon xiyonatlarga chidab yurgani va 3 marta kechirgani o'tadi. Oshxonaga borib pichoq olib kelib xotinini vahshiylarcha o'ldiradi. Ta'kidlanishicha BR xotinining tanasiga bir necha bor pichoq urgan. U O'zbekiston Respublikasining Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismiga asosan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda tergov ishlari olib borilmoqda.